Yarashdim patagim. Hı? Dardimni aytsam. Men uxlayman, shahar mayli, yaxshi Dardimni aytay aka. desam borib begoga. Qo'rqamanda bugun ham odamlarim qochib ketadi. Ertagacha o'zi ehtiyot qiling. Yuragim tildi, yuragimning ichida Gaplashamiz. dardiga. Ey yoronlar, mana dardimni kim oladi? Instagramga kiray desam efiriga. 12 ta 13 odam kirib qoladi. Dardimni aytay desam ularga. Yigiti bor deb qochib ketadi. Dardimni kimga aytishni bilmadim. Antaliya bo'ldi, Antaliyaga boraman. Aka, подписка tashlang, Antaliya kim, Antaliyada подписка tashlang, aka. Allah hofiz. Ketaman Antaliyaga. Bo'ldi. Bo'ldi. Bilet olib bermasangiz qarang aka, man серьезно aytaman. Apa, Antaliyaga ketaman. Пионерский qaysi ko'chadasiz? Пионерский, shu Пионерский ko'chasidan. Там улица. Испытатель. Улица, улица. А испытатель улица o'qiy. Jigar. Sezikdan qo'ygan mashqlarda ovozim. Ha, tojikam. 101 tani efiriga tortadi, balkonda o'tiradi deydi. Zo'ra. Chinom dori dori deb. Yo'q, tushirmang, hozir четкий variantlarim kelgan. Antaliyaga ketaman, Ruslan aka chaqirarkan, bilet olib to'xtang, balkonni tushirib yubormang. Qanot qo'yib qo'ydim специально, mana oqqushni qanoti. Oqqush mani boshimga qo'ndi. Juda erga chiqqan. Qachon? Boshqa uy xizmat qilsa Shunday o'zini o'sha o'ldiradi. Nima bilasiz? Bitta yoqamiz mana. Antaliyani ko'chalarini ko'rsatingchi. Ko'chani ko'rsatingchi. Bo'lmasa o'zimni родной opam qator mana shu yerda испытатель 3-4 ta uylari bor. U yoqda qanaqa Jami ishda 15 ta uy bor, xizmat qilib, anaqa qiladi, odam qo'yadi. Qanaqa ishda ishlaysiz? Men bilan Boshi deganman. U aka, boymisiz? Boy emas, kambag'al odam. Kambag'al odam dam olgani Antaliyaga bormaydi. Sergisi kelaveradi, Moskvadan chiqib keladi. Значит, pulingiz bor, aka, siz что-то ko'zimga chiroyli ko'rinyapsiz. Havosi bo'lganda ничего, просто ko'rsatib keldi. Xotiningiz yo'qmi? Ha? Xotiningiz yo'qmi? Bo'ydoqmisiz yo uylanganmisiz? 15 nima deydi? Uylanganmiz, uylangan bacha keladi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'lmasam bugundan boshlab siz mani yigitimsiz, Ruslan. Bilmayman. Bugundan boshlab siz mani yigitimsiz, tushundingizlar? Bo'ldi. Antaliya tashladim подписка, Ruslan. Sizga tashlamay bo'ladimi? To'xtanglar, bu vaqtimni qo'yib olmasligim kerak. Ha, tashlab. Hov. Sizlar yaqin ekanmiz. Yaxshi-yu. Michael. Michael.